Assalomu alaykum, Chorva Otabek kanali qadri baland, qadrli obunachilarimiz, chorvador aka-uka, do'st birodarlarimiz. Mana bugun haftaning dushanba, 20-aprel 2026-yil Ahad akam xonadonlariga kelganmiz. 8 bosh ko'chat buqachalar bor ekan. Bir boshdan ko'rsatib o'tamiz hozir. Ko'rishingiz mumkin. 8 ta bir boshdan hozir o'zlaridan ma'lumotlarni bilib o'tamiz bularni. Orqa boshlardan ko'rishingiz mumkin, qadrli obunachilarimiz. Chorvaga qiziqqan akalarimizga 8 ta ko'chat buqacham bo'ldilar. Aka, bularni o'zingiz bir boshdan ma'lumotini aytasizmi? Aytamiz. Otabek, mana ular Beg'ot bo'zoqlari. Hop, Beg'ot bo'zak ekan, oq tumshuq ko'rishingiz mumkin. Mana oyoqlari ham istaganti yo'q, baqvat ekan. Orqa boshlardan ko'rishingiz mumkin mana. Orqa boshlari ham keng-keng. Oldidan ko'rishingiz mumkin. Mana shu uchalasini bitta qo'yamiz, ha? Mana shu uchalasini bitta ko'rsataman. Ikkitasini. Mana shu ikkalasinimi? Yo'q, mana ikkalasini. Bu ikkalasini bitta qo'yamiz deyaptilar. Mana orqa boshlardan ko'rishingiz mumkin, qadrli obunachilarimiz. Mana oyoqlari ingichka emas, istaganti yo'q. Tegi boqsangiz, rahmatini aytadigan, effekt beradigan buqalar ekan. Shu uchalasini qo'yaylik bitta. Hani o'zim boshqasi bilan qo'yib beraman Otabek. Bu nima desam puli balandroq-da buni. Bo'ldi, xo'p. Mana shu ikkita puli yengilroq deb aytdilar. Mana oldilardan ko'rishingiz mumkin. Oyoqlari ham ingichka emas, baqvat ekan. Kallalari ham o'ziga yarashgan, dumaloq. Nech pul aka bu ikkalasi? Jupi 16,5 dan. 16,5 ziyon qiladi. Mana o'zi ham haqqi yo'q, yo'q jupiga 16,5 dan. 16 milyon 500 mingdan. Ikkitasi. Ko'rishingiz mumkin. Yog'da Biri 10 dan chiqadi go'zallar. Biri 10. Yog'da biri 10. Hop. Bulisi biri 10 dan balandroq ekan, nergisi biri 10 deb aytdilar. Mana ziyon qiladi Otabek. Shu ham quyuq suyuq 16,5 danga beraman. Mana ko'rishingiz mumkin. Ikkalasini 16 milyon 500 mingdan. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor, ha? Ha, bu. Arqon nuqtasi bonus, doktor puxturlaringlar bilan ko'rib olaverasizlar. Biri 10 ga, pulisi biri 10 plus. Hop, mana keyingi bo'zagimiz. Ko'rishingiz mumkin orqa boshlardan. Orqalari ham keng-keng ekan. Mana oyoqlari, orqasini qarang obunachilarimizga. Orqa boshlari, oyoqlari. Haligi tirnog'i, tiyog'i o'sib ketadigan tuyoqdan emas, baquvvat ekan. Mana kallalarini ko'rishingiz mumkin. To'rtburchak kallasi ham. Bunga jup qaysini qilamiz? Mana unga jup. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana ikkinchisi, mana orqa boshlarda kirishingiz mumkin. Orqasi ham to'rtburchak ekan, bir xil kelgan ekan. Bu qirg'izmi deyman, aka? Qulog'ida emlari ham bor ekan. Mana qirg'iz paroda bo'zagimiz. Mana kalla boshlari. Old oyoqlardan ko'rishingiz mumkin. Oyoqlar ingichka emas, shekilli. Hamma bo'zoqlarniki yaxshi emas. Nech pul qilamiz aka bu obunachilarimizga? 35 ga ozgina yo'li bor. Ana o'zi ziyon qiladi 17,5 millionga, prosta quyuq suyuq. Aka, bo'ladigan narxini qo'yaylik. Bo'lsa 34,5 ga beraman. O'shanda ham ziyon qiladi. Haligi mana kiyib olib o'tib ber, put ber demasin. Bo'ladigan narxi vodiy bo'ylab dastavka arqon nuqtasi ichida qilib 34,5 deyman, 34 deylik, nima bo'ladi? Yo ziyon qilib yuboradi bunda. 34 ga. Bo'ldi. Sizdan chiqdim desa beraman 34 ga. Chorva Otabekdan chiqdi desa ana bo'ldi. Biri 10 plus gavdasi. Asli bo'zani gavdasiga emas, sifatiga pul. Asli gavdasi bunda o 1.20 lar ham bor, 17 millionda. Bo'zalarimiz sifat pul. Mana orqa boshlarini ko'ring obunachilarimiz. Orqa boshlari kengda. Biri 10 plus bo'zalarimiz, ammo sifat pul bularni. Va keyingi bo'zagimiz mana orqa boshlarda ko'rishingiz mumkin buni ham. Toza qirg'iz bo'zali. Bulisi mana qulog'ida emlari bor ekan, mana toza qirg'iz deb aytdilar. Mana kalla boshlarini ko'rishingiz mumkin. Oq tumshuq, kallalari ham to'rtburchak. Mana oyoqlari ko'rishingiz mumkin. Oyoqlari ham baquvvat. Ertaga boqsa effekt beradigan bo'zalar ekan. Bunga jup buni qilamiz, ha? To'rttasini qo'yib beraman. To'rttasini qo'yar ekanmiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana orqa boshlardan buni ham. Katta bo'zali lekin. Bular 1.15 tevada bo'lsa kerak bu gavda bashi. Mana kallalari oq tumshuq, to'rtburchak, mana ko'rishingiz mumkin. Belli ham bir xil kuti bilan haligi tekis bo'zalar ekan. Mana oyoqlarida ko'rishingiz mumkin bularni ham. Mana keyingisi, uchinchisi. Mana kalla boshlari. Xunajin kalla emas, to'rtburchak buqa haqiqiy. Oyoqlari. Orqa boshlari ham keng-keng. Ha, keyingisi to'rtinchisi. Orqasi yaxshi ekan buni ham. Tekis oldi bilan. Mana oq tumshuq. Narxini nechi pul qo'yamiz bu to'rttasini, aka? Boshqa joyda 18 19 dan qo'yishdi. 17 yarimdan. Sotiladigan narxini qo'yaylik. 17 yarimdan qo'yib beraman. Otalar to'lab. Mana to'rttasi. 17 yarimdan qo'yib beraman. To'rttasini bitta. Ha, utib ham beraman ozgina man. Bo'ladigan narxini qo'yaylik, Ahad aka. Haligi telefon qilib, manimcha o'tib ber, narsa qil demasin, haligi magazin narxini uyingizga kelib yengil. 17 million 200 mingdan beraman. 17 dan qo'yaylik to'rttasini. Bo'ldi. To'rttasini bitta olsa 17 milliondan baraka. Baraka. Vodiy bo'ylab доставка si bor. Atgan jetingdan yetib boradi. Qolgan joylarga kelishgan holatda yetkazib boramiz, a. Ha, tamom. Mana ko'rishinglar mumkin obunachilarimiz. Hozir kalla boshlardan ham ko'rsatib o'tamiz. Bo'zalarimiz chiroyli, ertaga boqsa effekt beradigan bo'zalar ekan. Eng kichkinasi bo'yi 1.10 dan 1.15 plusgacha bor ekan bo'zalarimizni. Kalla boshlari ham chiroyli kelishgan bo'zalarimizni. To'rtburchak, to'rtburchak. Ha? Toza qirg'iz dedilar buni. Telefon nomerlarini aytib o'tasizmi? Adres Adres Cho'rtovda adres. Namangan viloyati Chuttuk. 3 tumani, Chuttuk. Yong'oq sinfdan kirganda o'ng qo'lga. Telefon nomerlar 94. 94 yo'q 154 154 58 58. 58 58 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. 24 ga 7 aloqada bo'ladilar. Bo'zalar kuti uzilmadi. Bu akamni serob keladi, ertaga yana yangi partiyasi keladi. Aloqaga chiqsa na bo'ldi, kelishtirib, yo'lida qilib beradilar hammasini. O'zi video yoqqan bo'lsa bittadan like tugmasini bosib, подписка bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmanglar.